Do'stlar, iPhone 13 Pro Max telefonimiz, 128 xotira, 97 ёмкость, ko'rishlari mumkin. Juda ham ideal holatda, do'stlar. Mana, ishlashlariga gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Так. Mana iPhone 13 Pro Max akkumulyatorni ko'rsatib o'taman, do'stlar, mana. Akkumulyator 97 ёмкость da, do'stlar. Kimga shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, Alishop Mobile'da kutib qolamiz. Mana 128 LLA regionda, Amerika regionida, mana знак lari bor, do'stlar. Urilgan, chizilgan joylari yo'q, jigarlar. Juda ham ideal holatda tutilgan. Mana pastda Telegram kanal qoldiraman, do'stlar. Telegramda o'tib, magazinimizda mana juda ham katta assortimentlarimiz bor, juda ham ko'p telefonlarimiz bor. Mana har xil telefonlar bor. Kimga shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, bu stories jo'natib qo'yamiz. Mana WhatsApp, Telegram, nima, WhatsApp nomerimizni qoldiraman. WhatsApp nomerdan aloqaga chiqib, заказ qilsalaring bor. Rossiya bo'ylab доставка larimiz bor, Moskvaga metrogacha доставка miz bor. Kim shu storiesdan, mana shu videodan mana shu telefonni olmoqchi bo'lsa, 50 ta videomizga layk bo'lsa, bitta original AirPods ham, do'stlar, qo'shib beramiz.